124 qidirib yurgan aka ukalarimizga mashinamizda 111 motor, metan gazligacha установка qilib qo'ygan ekanlar. Bemalol отсек suyaklarni ko'rsangiz, hammasi, xudo xohlasa, butun. Hozir man sizga bitta обзор ini qilib beraman. Mashinamiz 1991 yilda ishlab chiqarilgan, diska ballonlarni yaxshisini qo'yib qo'ygan ekanlar. Lyuk bor, lyuklari hammasi ishlaydi. Salonimizga ahamiyat bering, без konditsioner, мачерный salon, mexanika коробка, xudo xohlasa. Ozgina mehnati bor, xudo xohlasa, mashina puliga arziydi. Ходовой larni yaqinda hammasini qilib chiqqan ekanlar, xudo xohlasa. Motor, ходовой lar zo'r deyaptilar. Bitta aybi shu 3 ga urganda 3 скорость dan ozgina otayotgan joyi bor ekan. Suyagi butun. Kelib bemalol ko'rib, tekshirib olib, haydab ko'rsanglar bo'ladi. Aka, buni nechi pulga beramiz, xudo xohlasa? 3100 deyapmiz, oladiganlarga o'tib beramiz. 3100 deyapsiz, xudo xohlasa, telefon qilib sizga aloqaga chiqsa, o't berasiz. Akamlarga aloqaga chiqib, bemalol kelib mashinani ko'rib, test drive qilib, ustaga olib borib tekshirib olsanglar bo'ladi. Holati yomon emas, holati zo'r ekan. 3100 ga xudo xohlasa, menimcha arziydi. Alloh bor, sizlarda bundan ham zo'r imkoniyatlar bor.